Siz tasvirlarda ko'rib turgan mazkur belgi 5807 yo'l harakati qoidalarining 5-tur axborot ko'rsatkich belgilarining turiga mansub bo'lib, tasmalar bo'yicha harakatlanish yo'nalishi deya nomlanadi. Aynan mazkur belgi yuk transport vositalariga avtomobil yo'llarida chetki chap tasmani egallab harakatlanishini taqiqlaydi. Hozir biz Sirdaryo viloyat hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatdagi M34 avtomobil yo'lida yuk transport vositalari haydovchilarining aynan mazkur belgi hamda yo'l harakati qoidalarining 67-bandida belgilangan talablarga qay darajada rioya qilayotganliklarini o'rganamiz. Agar 5807 belgisida biror transport vositasining harakatlanishini taqiqlovchi belgi tasvirlangan bo'lsa, unda bu turdagi transport vositasining tegishli tasmada harakatlanish taqiqlanishini bildiradi. O'ng tomonga saqlang, o'ng tomonga. 5807 belgisi qo'yilgan. To'g'rimi? Yo'l harakati qoidalarida belgilangan. Hamma narsaning o'zining tartibi bor. Lekin o'ng tomonga o'tmayapsiz. Buning bo'yicha sizga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi tartibida, ya'ni yo'l belgisining talabiga rioya qilmaganligingiz bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Haydovchilar bilan suhbatlashilganda ularning deyarli 80% yo'lda o'rnatilgan 5807 axborot ko'rsatkich belgisiga e'tibor qilmaganliklarini ta'kidlashdi. Yomon yo'lga shuncha ikkinchi yo'lga chiqdim. Yama bo'yapti. Yamaga aytmayman-ku. O'ng tomondan harakatlanib kelyapti boshqa transport vositalari. Boshqa yuk avtomobillari harakatlanib kelyapti. Nimaga sizni to'xtatdik aynan? Orqasidagi yuk transport vositasi ham aynan o'ng tomondan egallab kelyapti. Siz yomon yo'l degan yo'lda harakatlanib kelyapti. Yomon emas chunki u yer. Raskachka bo'lgan uchun o'sha uchun nar tomonga yurdim-da. Yo'lda 5807 belgisi bor, ko'rdingizmi? Axborot ko'rsatkich belgilarining turiga mansub, aynan yuk transport vositalari haydovchilari bilishlari kerak. Sababi u yerda chap tomondagi tasmani yuk transport vositalari egallab harakatlanish taqiqlanganligi ko'rsatilgan. Ko'rganingiz yo'qmi? Lekin haydovchi yo'lda belgilarga e'tiborli bo'lib qarab yurish kerak-ku. To'g'rimi? Hozir sizga nisbatan yo'l belgisining talabiga rioya qilmaganingiz bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beradi. Moshin o'tgandan keyin baholandi. Bu moshin bor edi vakolatdan ko'rdim. Siz chap tasmani egallab kelganingiz uchun ular o'ngga o'tishga majbur bo'lgan. Ha, endi men ham o'tsa agar o'taman deb nima qilardim. Siz o'ng tomonga o'tmoqchi edingiz, to'g'rimi? O'zingiz gapingiz bo'yicha. Nega o'ng tomonga o'tmoqchiligingiz haqida ogohlantiruvchi ishorani yoqmadingiz? Endi yoqmoqchi edim. Belgini talabiga rioya qilmaganingiz uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Qoidalarini bilasiz. Haydovchisiz. Zabrushon deya. Ha, talabi nima ekan? Zabrushon, yurish mumkin emas. Qaysi tomondan? O'ng tarafda. Asosan chap tarafda. Qaysi tomondan kelyapsiz? Bu hozir nazardan o'ng chap tarafga o'tdim. O'key, salom alaykum. Hamma o'tib kelyapti. O'ng tomoningizda biron tomoshina yo'q edi. Salom alaykum. O'tdim. Hamma narsa chap tomondan kelyapsiz. To'g'rimi? Nima sababdan? Ana bir zildan avg'onga chiqib o'tdi. Ana zil to'xtadi ana yerga. Ey, bir kobol to'xtadi. Nexi. Avariyani bo'lsa to'xtab qoldi. To'xtab qoladi-da. Yo'l chapqa o'tdi. Men tartibni tushunaman. O'tib ketish uchun undan o'tdim deyapsiz. Lekin o'tganingizdan keyin zudlik bilan o'zingiz tasmangizga qaytishingiz kerak edi. Siz qaytmadingiz lekin. Ogohlantiruvchi ishorani ham yoqmayapsiz. Faqat chap tomondan egallab kelyapsiz. Siz starshimisiz? Birinchi harakatlanib kelyapsizmi? Siz ogohlantiruvchi ishorani o'ng tomonga yoqib, o'ng tomonga o'tganingizda sizni ketingizdan kelayotganlar ham o'tardi. Yo'q. Tushuntirdimmi? To'g'ri. Qoidabuzarlik bormi? Bor. Yo'l harakati qoidalarining 5807 belgisi talabiga rioya qilmayapsizlar. Bu O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi, ya'ni yo'l belgilarining talablariga rioya qilmaslik bo'yicha javobgarlikka sabab bo'ladi. Qoidalarga ko'ra, yuk avtomobilining haydovchisi o'zib ketishni amalga oshirgandan so'ng yana qayta o'ng tomondagi tasmani egallashi lozim. Lekin ba'zi haydovchilar o'zib ketishni amalga oshirgandan keyin o'ng tomonga o'tib olishlari kerakligini unutib qo'yishmoqda. Narada avgon bo'ladi.
Avgon kılıyordunuz, lakin orkaya kaçma geldiniz. Yani oyun tamamına gitme geldiniz. Yeni de öte yaptı. Siz bozup gittiniz mi? Bozup gittiğinden keyin oyun tamamına gitme geldi. O şey sokağıt kaçışız kere gidi. Çap tasmanı bantıp geliyorsunuz. Ne? Bu koyda bir zarif soğlama. Yo'l tartib va intizomni yoqtiradi. Yo'lda qoidalarga rioya etgan holda harakatlanish ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda xizmat qiladi. Shunday ekan, barcha haydovchilardan yo'llarda belgilangan talab va me'yorlarga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.